Jami 12 ta jamoalar ishtirok etgan turnir juda ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi Zakovat va Zakovat quiz intellektual o'yinlari bir qancha iqtidorli va bilimli yoshlarni bir joyda jamlagani ham yurtimizda salohiyatli yuksak, zehni o'tkir yoshlarning safi kengayayotganidan darak beradi. Yurtimizda iqtidorli yoshlarning mantiqiy bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilish, shuningdek, aholining intellektual salohiyatini yuksaltirish maqsadi da tashkil qilinayotgan bu kabi zakovat o'yinlari yoshlarimizning haqiqatdan ham izlanuvchanligini oshirib, ularning bilim olishga bo'lgan qiziqishini mustahkamlashga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir. Murosasiz kechgan zakovat o'yinida 12 ta jamoa ishtirok qilgani o'yinning haqiqiy brain ring tarzi o'tkazishga xizmat qildi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, 2022 yil 20 yanvarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash, aholi orasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish, yoshlar oyligi doirasida o'tkazilayotgan respublika turnirlariga tayyorgarlik ko'rish maqsadida o'tkaziladigan o'yinlardan ko'zlangan maqsadlarga bosqichma-bosqich erishayotganini ham e'tirof etish joiz. Qizg'in davom etgan bugungi o'yinlarda har bir jamoa ishtirokchisi savollarni diqqat bilan tinglab, birga muhokama qilib, raqib jamoadan tezroq javob berishga harakat qilishdi va jamoa aql va bilimi yuqori bo'lsa, o'sha jamoa keyingi bosqichga yo'llanma olib borishdi. Aslini olganda bu yerga kelib, mazkur o'yinlarda tengdoshlari bilan bilimlarini sinovdan o'tkaza olishning o'zi ham katta bir jasorat. Aynan mana shu jihatdan ham bilimdon va aql jamoa a'zolarining quvonchlari cheksiz bo'ldi. Bu kabi zakovat intellektual o'yinlarni yana davomiy tarzda o'tkazish ko'zda tutilgan. Chunki zakovat intellektual o'yinlarini tashkil qilish, yuqorida aytib o'tganimizdek, yoshlarning intellektual va professional bilim darajasini, ma'naviy axloqiy saviyasini muntazam ravishda oshirib borish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda o'zining munosib hissasini qo'shadi.